Assalomu alaykum musulmonlarim. Eng ko'p so'ralgan somsa retsepti bilan bo'lishaman. Somsa ichiga o'zingizga yoqqan nachinkani solishingiz mumkin. Idishga un solib, margarin yoki sariyog'ni cho'rkadan chiqazib, yaxshilab o'rpoqlab olamiz. Smetana hamda tuzni solib, o'rtacha yumshoqlikda xamir qoramiz. Xamirimizni tindirishimiz ham shart emas. Xamirimizni olib, mayda-mayda zuvalachalarga bo'lib olamiz. Odatdagi somsalar xamirdan ko'ra yupqaroq va kattaroq qilib yoyib olamiz, o'rtasidan kesib olamiz. Qiymamizdan solamiz va videoda ko'rsatilgan uslubda chiroyli qilib aylantirib olamiz. Qo'limiz yordamida qiymalarimizni pastroqqa bosamiz va tegini yaxshilab yopib olamiz. Tuxum oqi sarig'ini birgalikda aralashtirib, somsalar ustidan surib olamiz. Agar sarig'ini o'zini sursangiz, usti tez qizarib ketishi mumkin, shu uchun birgalikda suringlar, singib ichlari bilan pishib chiqadi. Tabga ko'ra kunjutlarni sepamiz va duxovkaga pishirish uchun yuboramiz. Juda ham mazali bo'ladi, albatta tayyorlab ko'ring.